Assalomu alaykum hammaga. Bugun qanday qilib oson lavashni uyda pishirishni ko'rsataman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi: bitta pomidor, istalgan turdagi salat, istalgan turdagi sosiska, mayonez va ketchup. Keyin lavashni xamiri ham. Lavash xamirini yarmini olamiz va unga salatimizdan solamiz. Bir osh qoshiq. Mayonez. Keyin esa pomidor. Va didiga ko'ra bodring ham qo'ysangiz bo'ladi. Keyin buni yopamiz. Va o'raymiz. Agar xohlasangiz, buni qovurib borsangiz ham bo'ladi. Shunda qasir qusur bo'lib chiqadi. Mana lavashlarimiz ham tayyor bo'lishdi. Qisir qusur bo'lib chiqdi. Biz buni past o'rtacha olovda skorodkadagi ozgincha yog' quyib qovurib oldik. Juda ham shirin chiqdi. Sizga juda yoqadigan umiddaman. Albatta tayyorlab ko'ring.